tibbiyot xodimlari kuni munosabati bilan O'rta Chirchiq tumanida o'rta va quyi tibbiyot xodimlari uchun bayram tadbiri tashkil etildi. Aholiga shifo ulashish, jamiyatda sog'lom turmush tarzini shakllantirishda oq libos egalarining xizmati cheksiz. Tuman hokimligi tashabbusi bilan tashkil etilgan mazkur tadbirda salomatligimiz posbonlarining ana shunday sharafli va mas'uliyatli kasbi alohida e'tirof etildi. Bayram shodiyonasi kun qahramonlari uchun unutilmas daqiqalarni hadya etdi desak adashmaymiz. Boisi bir guruh tibbiyot xodimlari faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Tadbir kuy qo'shiq hamda maftunkor raqs bilan davom etdi.